Ochig'i Yakkabog tumanining Qayrog'och mahalla fuqarolar yig'iniga qarashli Chubron qishlog'iga bizni telekanalimizga yo'llangan murojaat yetakladi. Atrofdagi manzarada manzilning tog'li hudud ekanligini anglash qiyin emasdi. Sharoit ham shunga yarasha. Bizni kutib turgan odamlar gap avvalini asosiy muammo, ya'ni maktab bilan qishloq orasidagi masofadan boshlashdi. Bolalar mana 4 kilometr ana shu suv ombor qurilyapti. Shuni tayidan bolalar qatnaydi. Bolalar kechasi 2-chi smenada qolib ketganiki, ota-onalar qator yo'lda turadi. Bolalarimiz qanday kelyapti? Nima bo'lyapti? Yosh bolalar chunki ertangi salqin borganlari ham sumkasida kitob, o'quv qurollari og'ir. Mana bu yerdagi yo'llardan 2 mashina kelib qolsa, yo'lga chetga chiqadigan ahvol yo'q. Mashinada harakatlanganimiz uchun yo'lning olisligini his qilmagandek bo'ldik, ammo so'nggi manzilga yetib, ortga qaraganimizda haqiqatan ham maktab orasidagi masofaning uzoqligiga amin bo'ldik. Maktabga ketishi 10:00 ketadi. Soat 1:00 dars boshlanadi. Insonni olganda 3 soat peshkom boradi, peshkom keladi. Qishki kunlari juda ertalab chiqqan vaqti juda qorong'u bo'ladi. Bittagina qizim bor, qiz boladan alohida bo'laman juda ham. Endi bu yetib qoldi, 11 sinfga o'qiydi. Pastga borib qarab turamizda kelishini. Kim bilan suhbatlashmaylik, bolalarning asosiy vaqti yo'lda o'tayotganini ta'kidladi. Boz ustiga yo'lning ta'mirtalab holga kelib qolgani ota-onalarning xavotiriga xavotir qo'shayotgan ekan. Qolaversa, dasturda ko'rsatilgan biroq amalda qilinmagan muammolar ham yetarlicha ekanligini bildirishdi. Endi bizning muammomiz shu eng asnovini bir 5-6 yillar bo'ldi-da. Mana shu gravr zavod qurildi, shundan bizning yo'limiz yo'lda yoqasida, o'zim ham yo'lda yoqasida yashayman. Taqir tuqur katta yuk mashinadan qo'rqib ham ketasiz, cho'chib ketasiz kechasi ham. Yo'llarimizni mana shu chuqur, o'ydim chuqur qilib, uni bahorda, qishda suv ko'lmak bo'lib qolib, o'zingiz o'tsangiz ham o'tgan mashina suv sachratadi, bolalar maktabga borganda ham shu suv sachratadi, usti hul ahvolda. Mana simyog'ochlar umuman nomiga kelmagan bizni Chubron qishlog'iga nomiga. Endi obod mahallaga kiritilgan, stolbak ana svit kiritilgan, yo'l kiritilgan, suv kiritilgan. Mahalla mutasaddilari bilan suhbatlasharkanmiz, haqiqatan ham yo'lning olisligini inkor etmasdan, bunda aholining tarqoq joylashganini, yo'lning ta'mirtalab qolgan kelishida shu manzilda faoliyat ko'rsatayotgan qum qazish bilan shug'ullanuvchi tashkilotni sababchi qilib ko'rsatishdi. Og'ir texnikalarning to'xtovsiz harakatlanishi natijasida tobora o'yilib borayotgan ko'chalarni tekislash ishlarining ortga surilayotganidan noroziliklarini bildirishdi. Bizning mahalla fuqarolar yig'inida 4 qishloq bor. Bundan bizdan uzilish joyida bir 6-8 km yuqorida bitta qishlog'imiz bor. Qayrog'a Chubron, E4tan degan qishloqlar bor. Qishlog'imizdan o'tgan yo'llar 1970-yillar qilingan yo'llar. Mana 50 yil mobaynida mana shu daryo yaqin, buyog'i nima deydi? Tadbirkorlar hisobidan qum zavodlar qurilgan, og'ir texnikalar kelib yo'limizni rosa buzib tashladi. Mana 50 yildan beri shu remont talab bo'lib qolgan, hali biri ish qilgani yo'q. Nima deydi? Maktabgacha bo'lgan joyda ancha uzoq joy. Hozir mashinada turgan joyimizdan to maktabgacha 4 kilometrdan ziyodroq. Xuddi joriy yilda obod qishloq dasturiga kiritilgan. Dastur doirasida tog'liklarning turmush tarzini yaxshilashga qaratilgan bir qator ishlar ham amalga oshirilgan. Endi asosan ko'zda tutilgan masaladan mana shu aholiga ichimlik suv tortish bo'yicha bu bitta masala edi. Ikkinchi ko'chalarimizga bo'yida qum to'kib, yo'llarni sozlab berish edi, ta'mirlab berish edi. Mana endi kran keldi. Yo'limiz ta'mirlab bo'lindi. 17 kilometr joyda bizga nima dedi qum tosh to'kib qilib berishdi. 24 kilometr joyga hozir tegishli joylarga, kerakli ko'chalarga quvurlar yotqizildi. Obod mahalla dasturida bitta bog'cha qurilish kerak edi. Bu qandaydir dasturga kirgan bilan qurilmay qoldi. Mana o'sha aholi ta'kidlayotgan 47-chi umumta'lim maktabi. Maktab rahbariyati ham bolalarning olis masofadan qatnayotganini ta'kidlarkan, tuman xalq ta'limi mutasaddilari muammoga yechim topish harakatida ekanligini ma'lum qilishdi. Ta'lim berganmiz, boshlig'imiz ham biladi, boshlig'imiz ham o'ylab, mana shu muammoni hal qilaman deb yuribdi shu sanam. Endi bugun masalan bitta mani hisobimda emas. Ko'pchilik joyda bu muammo bor. Albatta mudirimiz ham juda o'ylab turibdi shu narsani. Mahalla raisi aytgan ichimlik suvi quvuri Chubron qishlog'ining boshlanish nuqtasigacha keltirilgan. Ammo qishloq oxirida yashayotganlar quvur ular tomonga kelguniga qadar ariq suvidan ichishga majbur. Olib borilayotgan islohotlar natijasida olis hududlarda ham o'zgarish va yangilanishlarni kuzatyapmiz. O'ylaymizki, bu o'zgarishlar ushbu manzilda ham o'z ifodasini topmasdan qolmaydi. Qisqa fursatlarda chubronliklar ham tekis va ravon yo'llarda bexavotir harakatlanishadi. Bolalarning asosiy vaqtini yo'l yurib o'tkazmasdan darslarga o'z vaqtida yetib borishlari ta'minlanadi.